Aslida Coca-Cola birinchi marotaba 1886-yilda Amerikani Georgina shtatining Atlanta shahri Jon Stitt deb nomlanuvchi shaxs tomonidan, u shaxsni asli kasbi farmatsevt, dorilar bilan shug'ullanadigan shaxs tomonidan ixtiro qilingan edi. Aslida Jon Stittni maqsadi ichimlik ishlab chiqarish emas edi. Jon Stitt 1886-yilda o'zini farmatsevtik laboratoriyasida ruhiy kasalliklarga chalingan bemorlarga ruhiy xush kayfiyat dorisini o'ylab topish maqsadida ushbu Coca-Cola'ni formulasini yaratgan edi. So'ngra bu ichimlik urf-odatiga kira boshladi. Bu ichimlikni tayyorlash uchun, bu dorini tayyorlash uchun Coca degan o'simlikni yaprog'idan qo'shdi. Bundan tashqari u Cola deb nomlanuvchi daraxtni tarkibidan qo'shdi. Va bundan tashqari va yana u kofein moddasini va bir nechta shirinliklar hamda boshqa kimyoviy moddalardan foydalandi. Natijada asl haqiqiy Coca-Cola yaraldi. Bu tayyor bo'lgan ichimlikni bemorlarga berganda haqiqatdan ham bemorlarda yaxshi tarafga, ya'ni ijobiy tarafga o'zgarishlar bo'ldi. Albatta, ularni ruhiyati ham tiklana boshladi. Keyinchalik sotuvga qo'yildi. Albatta, sotuvda hali bu ichimlikdan tatib ko'rmagan va lekin birinchi bora tatib ko'rgan odam bu ichimlikni yana tatib ko'rgisi kela boshladi. Chunki yuqorida aytib o'tgan barg narkotik moddalari barglaridan biri edi. 19. asr boshida bu ichimlik judayam mashhur bo'lib ketdi. Ichimlik ommaga judayam katta tatbiq qilindi, tarqalib ketildi. Natijada buni o'smirlar ham, bolalar ham ichib ko'ra boshladi. Oqibatda nima yuz berdi deysizmi? Oqibatda bolalar hamda maktab yoshidagi o'smirlarda salbiy ta'sirlarini ko'rsata boshladi. Ya'ni ularda miyasida qo'zg'olon fikrlarini uyg'otishi, yuraklarini adrenalinga to'la urishiga sabab bo'lishi, buni oqibatida ko'p urush-janjallar, tushunmovchiliklar, do'pposlashlar, ana shunday yomon taraflari insonni ruhiyatida rivojlanishiga o'sha paytdagi tarkibidagi Coca-Cola'ning moddasidagi Coca bargi sabab bo'la boshladi. Natijada 1901-yilda butun jahon sog'liqni saqlash tizimi hamda departament vakillari mana shu ichkilikni tarkibidagi Coca yaprog'ini, ya'ni narkotik ta'sir qiluvchi moddasini olib tashlanishi haqida qat'iy qaror hamda qonun belgiladi. Shundan keyin Coca-Cola'ning tarkibiga ozgina o'zgartirishlar kiritib, o'sha moddalar olib tashlandi. So'ngra ichimlik yana o'z mashhurligini davom qila boshladi. Ana endi Cola'ning oldiniga yaxshi taraflarini aytib beraman, keyin yomon taraflarini aytib beraman. Kolani tarkibiga kiruvchi kofein moddasi inson organizmiga tushganidan keyin qon tomirlarini torayishiga olib keladi. Toraygan qon tomirlarda esa qonni oqim tezligini oshiradi. Buni natijasida odam organizmida vaqtinchalik qon aylanishini yaxshilaydi va davleniya, ya'ni arterial qon bosimini ko'taradi. Ikkinchi yaxshi tarafi Coca-Cola'ning tarkibidagi kofein moddasi yuqorida aytib o'tganimdek, qon aylanishni yaxshiladimi? Oqibatda miyaga qon yaxshi tezroq yetib boradi, chunki bosim ham oshib ketdi. Natijada miyada kislorod almashuvini jarayoni yaxshilanadi. Oqibatda miya faoliyati vaqtinchalik kuchayadi. Bu esa odamga xush kayfiyat, energiya yoki bo'lmasam xushchaqchaqlik, kayfiyatni yaxshi bo'lishi ana shunday hodisalarga uchrashiga yordam beradi. Keyingi yaxshi taraflaridan biri Coca-Cola ichilganida vaqtinchalik mana shu mushaklarga kislorod yaxshi yetib borganlik natijasida mushaklarni tarangligi oshadi. Odamni energiyasi kuchayib ketadi. Va trenirovkadan oldin Coca-Cola'ni ichib trenirovka qilsam, zo'r trenirovka qilaman deb o'ylaydi. Ammo lekin bu jarayon ko'pi bilan yarim soatga cho'ziladi. Undan keyin abratni qaytanga ta'sir ko'rsatishni boshlaydi. Bu ichimlikni keyingi oxirgi yaxshi tarafi shundan iboratki, uni tarkibida kuchli miqdorda gaz bo'lganligi uchun, bundan tashqari qon aylanishni yaxshilaganligi uchun, bundan tashqari uni tarkibida yuqori miqdorda shakar qand bo'lganligi uchun organizmda vaqtinchalik moddalar almashuvini yaxshilab yuboradi. Aytaylik, hazm jarayonini kuchaytiradi.
Mana masalan, tandir go'shti yoki bo'lmasam og'ir qandaydir qovurdoq ovqatlarni yeb, ketidan 1-2 piyola Coca-Cola ichiladigan bo'lsa, chem mana shu kola ichilmaydigan paytga qaraganda ushbu ovqatingiz tezroq hazm bo'lishida yordam beradi. Endi Coca-Cola'ni zararli, tibbiy taraflama organizmga zararli taraflari haqida so'zlab beraman. Hech eslaysizmi Coca-Cola'ni ichganingizdan so'ng? Oradan 1-1,5 soat o'tib, siz hojatxonaga, ya'ni siydik chiqarish uchun tezroq qatnashni boshlaysiz. To'g'rimi? Ana shu qatnash jarayonida siz organizmingizdan butunlay ko'p miqdorda kalsiy, magniy va boshqa mineral moddalarni chiqarib yuborasiz. Chunki buyraklar ularni filtrlab ushlab qola olmaydi. Oqibatda sizni suyaklaringiz mo'rtlashishiga yoki vitamin mineral moddalar, kalsiy, magniy moddalari yetishmovchiligiga uchrashingizga sabab bo'ladi. Keyingi zarari, Coca-Cola'ning tarkibida o'rta fosfor degan modda bor. Bu modda har safar siz ichganingizda tishlaringizni himoyaviy qobig'i emallarini zararlab, parchalab yuborishga sabab bo'ladi. Oqibatda siz karies yoki bo'lmasam boshqa tish kasalliklariga uchrashingizga sabab bo'ladi. Bu esa Coca-Cola'ning zarari edi. Keyingi zarar, muntazam ravishda Coca-Cola ichib yurgan odamlar oshqozon gastrit, oshqozon qizarish kasalliklari, ichak kasalliklari, ichak shamollashi, oshqozon osti bezi pankreatit bo'lishi, jigarda o't qopidagi kasalliklar olib kelishiga uchrashi muqarrardir. Chunki Coca-Cola'ning tarkibidagi barcha ximikatlar oshqozon ichak tizimiga judayam yomon ta'sir ko'rsatadi. Salbiy ta'sirlar natijasida yuqorida aytib o'tgan kasalliklar sizda yuzaga keladi. Keyingi zararli tarafi Coca-Cola'ning tarkibida 200 ml Coca-Cola'da 10 choy qoshiq shakar bor. Bu shakar odam uchun keraksiz bo'lganligi uchun har safar siz Coca-Cola ichsangiz, undagi shakar sizga kerakmas bo'lganligi uchun jigar mana shu qandni tezroq yog'ga aylantirib tashiydi. Oqibatda jigaringiz yog' bilan qoplanadi. Jirovoy gepatoz degan tashxis ko'pchilikka ma'lum. O'zi ozg'in, ammo lekin jigarlarini yog' qoplagan yoki bo'lmasam uni o'zi ozg'in bo'lishiga qaramasdan qorni shundoq chiqib yog' bilan qoplangan bo'lib turadi. Buni sababchisi albatta Coca-Cola'dagi qand miqdori edi. Keyingi zarari yuqorida aytib o'tgan kolani tarkibidagi, ya'ni ichimlikning tarkibidagi yuqori darajadagi qand miqdori muntazam ravishda qonda aylanib yuradimi? Ana sizda shakar almashuv jarayoni buzilib ketadi. Ya'ni glyukoza qanddagi glyukozalarni qondan olib, hujayralarga yetkazib berish jarayoni buziladi. Buning natijasida qandli diabet kasalligiga tezroq uchrab qolasiz. Keyingi yomon tarafi shundaki, mana shu ichimlikni tarkibida kofein miqdori yuqori bo'lganligi uchun agarda kimda yurak qon tomir kasalliklari bo'lsa va ularda qon bosimi oshiq yuradigan bo'lsa, uni qon bosimini yanada oshirib yuboradi. Natijada u bemor yoki insult berishi yoki yurak xurujiga uchrashi ehtimoli juda oshib ketadi. Ana endi keyingi yomon tarafi, uni tarkibidagi kofeinga insonning organizmi hamda ruhiyati o'rganib qoladi. Orangizda ko'pchilikka tanish hodisa, Coca-Cola ichkim kelyapti, kola bu ichmasam bo'lmaydi. Mana shu ularda o'rganish xususiyatini chiqarib berganidan oqibatda ular Coca-Cola'ni yanada ko'proq, ko'proq, ko'proq iste'mol qilavergach, yuqoridagi zararli oqibatlardan qaysidir biriga uchrashi muqarrardir. Coca-Cola o'ziga o'rgatib qo'yadi. Psixologik taraflama. Keyingi zararli tarafi yuqorida aytib o'tganimdek, Coca-Cola ichganingizdan keyin sizda xushkayfiyat bo'ladi. Kulib yurasiz, ozgina kayfiyatingiz ko'tariladi, ozgina kuch qo'shilgan bo'ladi. Lekin biroz muddat o'tib, mana shu kunni ertalab shu ichimlikni ichgan bo'lsangiz, tushlikdan keyin siz darhol o'zingizda holsizlikni seza boshlaysiz. Chunki endi organizmingiz ertalab 2 barobar tarqatib yuborgan, isrof qilib yuborgan energiyasini o'rnini bosish uchun sizdagi mana shu jarayonlarni yuzaga kelishiga sabab bo'ladi. Qisqa qilib aytganda, sizda holsizlik, quvvatsizlik chaqira boshlaydi. Muntazam ravishda Coca-Cola ichib yurgan odamlar har safar kolani ichmay qo'yganidan keyin
qon bosimi tushib ketadi. Natijada qon aylanish yurakdan uzoqda bo'lgan, asosan erkaklarni moyaklarida pasayib ketadi. Natija jinsiy zaiflik, turmaslik, tursa ham tez bo'shanib qo'yish. Bu ham Coca-Cola'ni zarari edi. Muntazam ravishda Coca-Cola ichib yurgan odamlarda yuqorida aytib o'tilgan kerakli minerallar, kalsiy, magniy, bundan tashqari fosfor yoki sink moddasi chiqib ketishi natijasida ularni terisi kasalliklarga tez chalinadigan bo'ladi. Keyingi zararli tarafi shundaki, ko'pchilik hech qachon issiq Coca-Cola'ni ichmaydi. Ular muzdekkina ichadi. Buni natijasida ichaklar shamollashiga uchrashi muqarrar bo'lib qoladi. Odamzod juda ham qiziquvchan. Unga yoqadigan narsalarni u o'zidan ayamaydi. Qachonki boshi taq qilib devorga tegib, to'shakka mixlanib qolsa, qandaydir kasallikka chalinsa, ushbu xatosini anglab yetadi. Azizlar, xato qilish qilmaslik bu sizlarning ishingiz. Men tibbiy savodxonligingizni oshirish uchun kerakli ma'lumotlarni sizga yetkazib berdim. Xulosa chiqarish sizdan. Ko'pchilik qiziqadi. Endi oxirida doktor Ishchanov o'zingizni xulosangizni aytingchi deydi. Mani xulosam shuki, bir haftada bir marotaba 100 ml, ya'ni bir piyola kola ichimligi odam uchun deyarli jiddiy o'zgarishlar olib kelmaydi. Undan ko'paytirib yuborsangiz, yuqorida aytib o'tgan yomon taraflaridan qaysidir biri sizga albatta yetib keladi. Shuning uchun nafsingizni kuchli jilovlang va hamma narsadan xuddi Germaniyani fuqarolari kabi o'zingizni tegmang. Germaniyaning odamlarida bir urf-odat bor. 3ta tishlam. Hech narsadan dieta tutmaydi, hech narsani yemasdan qo'ymaydi, ammo lekin faqatgina 3ta tishlam. Tortmi? 3ta kusok. Bitta, 2ta, 3ta tishladi. Kolami? 3ta hoplab ichdi. Bo'ldi. Xuddi shu tarzda siz ham mana shunday qoidalaringizga amal qiling. Uzoq umr ko'ring, salomat bo'ling.